Yaratding bizni, jon berding bizga, qurbon aylamasin inson. Biz bandamiz, biz Xudoyim, o'zing qo'llab quvvatla doim. Bo'lg'anim kimsalar, nimaki desalar, iymonim saqlab doim. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Ovozim boricha kuyladim yana, vatanim uchundir hammasi. Qurol ko'tarish, vatanini sotish, o'zini portlatish nimasi? Osmoning sarg'ish, tekkami qarg'ish, aytchi, topdingmi bitta bar? O'z yurtingda bo'lsang ham nochor, o'zga yurtdan izlamagin taxt. Biz bandamiz, ojiz tandamiz, borku oxiratning so'rog'i. Har kim axir o'z taqdirin topshirar ajalning o'rog'i. O'z millatim, o'z g'ururim uchun kurashmasam men netay? Ko'm ko'k osmoni, oila, vatan uchun men jonimni fido etay. O'zbekiston degan davlatim bugun sha'nini ko'taraman san'atda. Nur taratar bu san'atda, hammani e'tiborin qaratar. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Biz bandamiz, biz gunohkor, Xudoga qildik biz nolalar. O'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatanni uchun, jannatdan bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Buyuk Allohim, o'zingga ming shukur, din islom buyuk. Biz bandamiz, biz gunohkor, Xudoga qildik biz nolalar. O'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatanni uchun, jannatdan bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Qara zamonga, kimi tan olgan, qo'shinin yig'ib biz tomonga. Shuncha yillik o'zbekning iymonin chiqarmoqchimi yomonga? Ey Xudoyim, bergin insof, axir hammamiz ham-ku inson. Yaratding bizni, jon berding bizga, qurbon aylamasin inson. Biz bandamiz, biz Xudoyim, o'zing qo'llab quvvatla doim. Bo'g'anim kimsalar, nimaki desalar, iymonim saqlab doim. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Ovozim boricha kuyladim yana, vatanim uchundir hammasi. Qurol ko'tarish, vatanini sotish, o'zini portlatish nimasi? Osmoning sarg'ish, tekkami qarg'ish, aytchi, topdingmi bitta bar? O'z yurtingda bo'lsang ham nochor, o'zga yurtdan izlamagin taxt. Biz bandamiz, ojiz tandamiz, borku oxiratning so'rog'i. Har kim axir o'z taqdirin topshirar ajalning o'rog'i. O'z millatim, o'z g'ururim uchun kurashmasam men netay? Ko'm ko'k osmoni, oila, vatan uchun men jonimni fido etay. O'zbekiston degan davlatim bugun sha'nini ko'taraman san'atda. Nur taratar bu san'atda, hammani e'tiborin qaratar. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Biz bandamiz, biz gunohkor, Xudoga qildik biz nolalar. O'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatanni uchun, jannatdan bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Yeah. Nima? Biz bandamiz, biz gunohkor, Xudoga qildik biz nolalar. O'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha-qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatanni uchun jannatdan bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Qara zamonga kimi tan olgan, qo'shinin yig'ib biz tomonga. Shuncha yillik o'zbekning iymonin chiqarmoqchimi yomonga? Ey Xudoyim, bergin insof, axir hammamiz ham-ku inson. Yaratding bizni, jon berding bizga, qurbon aylamasin inson. Biz bandamiz, biz Xudoyim, o'zing qo'llab quvvatla doim. Bu g'anim kimsalar nimaki desalar, iymonim saqlab doim. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Ovozim boricha kuyladim yana, vatanim uchundir hammasi. Qurol ko'tarish, vatanini sotish, o'zini portlatish nimasi? Osmoning sarg'ish, tekkami qarg'ish, aytchi topdingmi bitta bar? O'z yurtingda bo'lsang ham nochor, o'zga yurtdan izlamagin tar. Biz bandamiz, ojiz tandamiz, bor-ku oxiratning so'rog'i. Har kim axir o'z taqdirin topshirar ajalning o'rog'i. O'z millatim, o'z g'ururim uchun kurashmasam men netay. Ko'k osmon, oila, vatan uchun men jonimni fido etay. O'zbekiston degan davlatim bugun sha'nini ko'taraman san'atda. Nur taratar bu san'atda, hammani e'tiborin qaratar. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Biz bandamiz, biz gunohkor, Xudoga qildik biz nolalar. O'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha-qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatani uchun jannatdan bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Bitta yerda bir tane bir tane. Ya da güzel de. Yaşandım. Altıdan damız, bol bol verdi. Allohim o'zingga ming shukr. Qo'lingda ketmon turgan paytda ajdodim edi samolar olimi. O'tmishingga bir ozroq nazar sol, qalbi qora ey dunyo zolimi. O'tib ketdi qancha sarkardalar, tolqon bo'ldi tulpor izidan tog'lar ham boshdan oyoq. Biz bandamiz, biz gunohkor, Xudoga qildik biz nolalar. O'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha-qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatani uchun jannatdan bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Qara zamonga kimi tan olgan, qo'shinin yig'ib biz tomonga. Shuncha yillik o'zbekning iymonin chiqarmoqchimi yomonga? Ey Xudoyim, bergin insof, axir hammamiz ham-ku inson. Yaratding bizni, jon berding bizga, qurbon aylamasin inson. Biz bandamiz, biz Xudoyim, o'zing qo'llab quvvatla doim. Bu g'anim kimsalar nimaki desalar, iymonim saqlab doim. Berding vatan, berding zamin, Qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Ovozim boricha kuyladim yana, vatanim uchundir hammasi. Qurol ko'tarish, vatanini sotish, o'zini portlatish nimasi? Osmoning sarg'ish, tekkami qarg'ish, aytchi topdingmi bitta bar? O'z yurtingda bo'lsang ham nochor, o'zga yurtdan izlamagin taxt. Biz bandamiz, ojiz tandamiz, bu oxiratning so'rog'i. Har kim axir o'z taqdirin topshirar ajalning o'rog'i. O'z millatim, o'z g'ururim uchun kurashmasam men netay. Ko'm-ko'k osmonu oila vatan uchun men jonimni fido etay. O'zbekiston degan davlatim bugun sha'nini ko'taraman san'atda. Nur taratar bu san'atda hammani e'tiborin qaratar. Berding vatan, berding zamin, qudratingga bo'ldim man amin. Biz o'zbeklar uchun vatan bittadur, barchamizniki bu zamin. Biz bandamiz, biz gunohkor, Xudoga qildik biz nolalar. O'tdi yillar, bir zamonlar, o'tdi qancha-qancha sulolalar. Bari kurashdi, bari vatani uchun jannatdan bo'lsin joylari. Lekin hech biri, lekin hech qachon vatanga ko'tarmas yoylarin. Nazar sol qalbi qora ey dunyo zolimi. O'tib ketdi qancha sarkardalar, tolqon bo'ldi tulpor izidan tog'laram. Boshdan oyoq bildik titraganim, nomimni eshitib buyuk shohlarim. Dunyo titragan Temuriylarim bor, Al-Buxoriy Navoiylarim bor. Yo'ldoshi bo'ldi Alloh o'zbegimni, yurtim tanitmoqda o'zligimni. Yurtimiz boshi omon bo'lsinlar, ichida yonganlar tamom bo'lsinlar. O'ylaganlarida har safar xalqni, eshita oldilar qalbdagi dardni.